Yurtimizda jadid allomalarimizning merosini o'rganishga qaratilgan Jadidlar izidan respublika tanlovi umumta'lim maktablari o'quvchilari o'rtasida keng ko'lamda o'tkazilmoqda. Bu yilgi tuman bosqichlari ham yuqori saviyada tashkil etilyapti. Navbatdagi lavhamizda Buxoro va Navoiy viloyatida tanlovning tuman bosqichi jarayonlari haqida so'z boradi. Buxoro viloyatining Kogon tumanidagi 11-umumta'lim maktabda faoliyat ko'rsatuvchi Jadidlar izidan klubi ma'rifatparvar bobolar hayoti va merosini o'rganuvchilarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etishda muhim ahamiyatga ega. Kutubxonamizda Jadidlar izidan klubi tashkil qilingan bo'lib, nafaqat tanlovlarda, balki yil davomida o'quvchilar bilan faoliyat olib borilmoqda. Jadidlarga oid adabiyotlar va ular qoldirgan adabiy meros o'rganilmoqda. Jadid adabiyotini o'rganish, millatni o'rganish, o'zligini anglash va kelajakda yurt koriga yaraydigan, ma'nan yetuk, aqlan sog'lom avlodni tarbiyalashda vosita desak mubolag'a bo'lmaydi. Ta'lim maskanida kitobxonlikka qiziquvchi o'quvchilar uchun keng imkoniyatlar yaratilgan. Chorshanba, juma kunlari maktabimizda kutubxonada Jadidlar izidan deb nomlangan klub tashkil etilgan. Biz bunga kelib jadidlarimizni yaratgan asarlarni mutolaa qilib o'qib, bizni qiziqishimizni, dunyoqarashimizni kengaytiramiz. Jadidlar izidan tanlovining tuman bosqichiga xush kelibsiz. Ta'kidlash lozim, umumta'lim maktablaridagi mazkur klublar Jadidlar izidan tanlovi negizida tashkil etilgan. Jadidlar izidan nomli respublika tanlovi yildan yilga o'z safiga ma'rifatparvar bobolar merosini o'rganishga qiziquvchi yoshlarni keng qamrab olmoqda. Viloyatimiz bo'ylab 44 mingdan ortiq o'quvchilarimiz ro'yxatdan o'tgan bo'lsa, hozirgi kunda oktyabr oyi boshlab maktab bosqichlari o'tkazildi va maktab bosqichlaridan o'tgan g'oliblari 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rin egalari tuman bosqichida ishtirok etishmoqda. Tanlovning Buxoro viloyati Kogon tuman bosqichi ham yuqori saviyada tashkil etildi. Erta tongdan tumanning 11-maktabning bayramona tarzda bezatilgan hovlisiga hududda mavjud 25 ta umumta'lim maktablarining jamoalari jam bo'lishdi. Tadbir tashkilotchilari tomonidan ochib berilgan tanlovga davlat madhiyasi yangrashi bilan start berildi. Tanlov 2 ta guruh 6-chi, 7-chi, 8-chi hamda 9-10-chi sinflar bo'yicha 2 shart asosida bo'lib o'tdi. Kitob o'qigan boladan hech qachon yomonlik chiqmaydi. Fikri teran, dunyoqarashi rivojlangan, juda ham ajoyib insonlar bo'lib kelajakda yetishadi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Ota-ona sifatida bu sifatda bundan xursandmiz va davlatimiz olib borayotgan mana shunday siyosatdan ham biz mamnunmiz. 25 daqiqa asosida o'zlariga berilgan jadidlar faoliyatiga oid test savollarini bajargan va yuqori natijani qo'lga kiritgan o'quvchilar ikkinchi bosqich savol-javoblarda o'z bilimlarini sinovdan o'tkazishdi. Men Kogon tumani 25-maktabning 9-sinf o'quvchisi Husaynova Maryam hozirda bo'lib o'tgan Jadidlar izidan ko'rik tanlovida 1-o'rinni qo'lga kiritdi va men bundan juda xursandman. Keyingi bosqich, ya'ni viloyat bosqichida ham tumanimizni sharafini oqlagan holda 1-o'rinlarni qo'lga kiritishga harakat qilaman. Tanlovning tuman shahar bosqichi g'oliblari viloyat bosqichida ishtirok etishadi.